Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun 19-chi ma'ruza yo'lovchilar tashishda boshqaruvning avtomatlashtirilgan tizimi deb nomlanadi. Bugungi ma'ruzamiz quyidagi rejalardan iborat. Chiptalarning sotish texnologiyasi. Yo'lovchilarga axborot ma'lumot xizmatini ko'rsatish. Vagonlar parkining hisobi. Yo'lovchilarga servis xizmati ko'rsatish. Moliyaviy statistik hisobot o'zaro hisob-kitoblar, me'yoriy axborot ma'lumotlar. Birinchi rejamiz bo'yicha ekspress tizimida chiptalarni sotish, terminallar va chipta bosish qurilmalari bilan jihozlangan avtomatlashtirilgan chipta kassalar orqali amalga oshiriladi. U o'z ichiga yurish hujjatlarini sotish joylari, rullash, ishlatilmagan yurish hujjatlarini qaytarish va buzib qo'yilgan yurish hujjatlarini bekor qilish kabi amallarni olgan. Yurish hujjatlarini rasmiylashtirish ham to'g'ri ham orqa yo'nalishlar uchun to'g'ridan-to'g'ri plastik karta bo'yicha va yo'l davomida qayta o'tirishlar bilan to'lovning istalgan turi bo'yicha amalga oshiriladi. Bunday naqd pul bilan yoki jamg'arma bankining chek kitobchasi bo'yicha pul o'tkazish yo'li bilan harbiy talabnoma bo'yicha va shu bilan birga yengillik bilan yoki tekin yurish chiptalari berilishi mumkin. Chiptalarni sotishda hamda joylarni bron qilish chog'ida chipta kassiri quyidagi amallardan foydalanishi lozim. Peon 4 tagacha xildagi hujjatlar bo'yicha buyurtma, P12 yurish hujjatlarini buyurtmalar byurosiga rasmiylashtirish, P05 joylarni oldindan qilingan buyurtmalar bo'yicha bronlash, parol bo'yicha P15 hujjatlarni parol bo'yicha berish, P07 parolning muddatini uzaytirish, P14 dispetcherlik terminallari yordamida yurish hujjatlarini rasmiylashtirish, P17 tashkil etilgan guruhlar uchun yurishlarni rasmiylashtirish, P29 paroldan voz kechish, tizimda yo'lovchi tomonidan puli to'langan va uni qo'liga berilgan, lekin u bilan poyezda yurishda ishlatilmagan yurish hujjatini qaytarib olish ko'zda tutilgan. Ishlatilmagan yurish hujjatlarini qaytarib olishda quyidagi ishlar amalga oshirilishi lozim. P20 yurish haqqi va qayta o'tirishlarsiz harakatdagi o'rinlarning ishlatilmagan yurish hujjatlari pullarini qaytarish. P22 yurish hujjatlarini qisman qaytarish. P23 yurish hujjatlarini qayta rasmiylashtirish. Tizimda buzib qo'yilgan hamda yo'lovchi tomonidan puli to'langan, to'lanmagan yurish hujjatlarini bekor qilish mumkin bo'ladi. Yurish hujjatlarini bekor qilishda quyidagi ish turlari qo'llaniladi. P25 buzib qo'yilgan yurish hujjatlarini yurish hamda joy haqqini bekor qilish. P27 buzib qo'yilgan va yo'lovchi tomonidan sotib olingan yurish hujjatlarini yo'q qilish. P10 ishi ko'rinishidagi hujjatlar poyezd tuziladigan stansiyadan va poyezdning yurish yo'li bo'yicha oraliq stansiyalarda rasmiylashtiriladi. Joyi ko'rsatilmagan yurish hujjatlari harbiy hamda bolalar chiptalaridan tashqari ushbu tizimda rasmiylashtirilmaydi. Buyurtmani terishda yo'lovchilarning yurishga va joyga tepa, past, oyna oldida, o'tish yo'li oldida, faqat bitta kupeda, faqat bitta bo'linmada, faqat yonbosh o'rindan tashqari har xil vagonlarda bo'lsa ham va hokazolar. Bo'lgan talabi hisobga olingan holda vagon hamda vagondagi joylarning raqami kiritiladi. Bitta buyurtma bilan 4 tagacha yurish hujjatlari turli xil to'lov turlari bo'yicha berilishi mumkin. Va shuni e'tiborga olish lozimki, har bir yurish hujjatida 9 tagacha joy rasmiylashtirilishi mumkin. Ekspress 3 tizimi chiptalar sotish jarayonini 3 ta rejimda amalga oshiradi. Oldindan 45 kunlik davr bo'yicha joylarni band qilish yo'li bilan hozir sutkalik sotuv poyezdning jo'nashidan 1 sutka oldin joylarni band qilish yo'li bilan joriy sotuv poyezdning jo'nash vaqtidan boshlab uni oxiridan bitta oldingi stansiyaga kelish vaqtigacha bo'lgan davrda tizim kassalari oldindan sutkalik hamda joriy chipta sotish amallarini bajarish mumkin. Oldindan hamda sutkalik chipta sotish rejimlari asosan poyezdlar tuzish stansiyalari kassirlari tomonidan qo'llanilishi mumkin. Joriy chipta sotish rejimi poyezdning yurish yo'li bo'yicha joylashgan stansiyalardagi kassalari uchun
mo'ljallangan bo'lib, ushbu stansiyalarda ham oldindan hamda sutkalik chipta sotish rejimlari amalga oshirilishi mumkin. Shahar atrof aloqalaridagi uzoq hamda mahalliy aloqalardan farqli ravishda ekspress maxsus poyezdlaridan tashqari bunday poyezdlarga uzoq hamda mahalliy aloqalardagi kabi chipta sotish amallari bajariladi. Vagonlardagi o'rinlar raqami ko'rsatilishi shart emas. Bu esa o'z navbatida shahar atrof chiptalarini BPMF turidagi chipta bosish qurilmalari orqali avtonom ravishda sotish imkoniyatini beradi va sutka davomida sotilgan chiptalar to'g'risidagi barcha natijalarni yig'ib tarmoq serverlar orqali yirik vokzallarda hamda sotuv punktlarida o'rnatilgan ekspress uch tizimiga berish imkonini beradi. Chipta bosuvchi qurilmalari mavjud bo'lmagan kichik stansiyalarda sotilgan chiptalar to'g'risidagi ma'lumotlarni yig'ish va ularni ekspress uch tizimiga uzatish amallari magnit olib yuruvchilar orqali amalga oshiriladi. Keyingi rejamiz bo'yicha yo'lovchilarga axborot ma'lumotlar xizmatini ko'rsatish ekspress tizimida ECASIS nim tizimi orqali amalga oshiriladi. U kassa terminallari, axborotlar qurilmalari, ma'lumot kiosklari, internet tarmog'i ma'lumotlar tablosi va boshqa tizimlar orqali aloqa liniyalari bo'yicha keladigan yo'lovchilar buyurtmalariga xizmat ko'rsatadi. Yo'lovchilar chipta sotib olishlaridan oldin chipta sotish punktlarida kerakli sanada, poyezddagi joylar to'g'risida ma'lumotlarni vokzallarda, stansiyalarda turli xil chipta sotish agentliklarida o'rnatilgan ma'lumotlar qurilmalari orqali oldindan ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Bundan tashqari yo'lovchi axborot tablosi yoki ma'lumotlar qurilmasi orqali poyezdlar harakat jadvali hamda poyezdlarning kelish va ketish vaqtlari bilan tanishish mumkin. Uy yoki ishxonadan turib yo'lovchi telefondan foydalangan holda axborotlar byurosida, ya'ni ekspress tizimida terminallarda faoliyat yurituvchi operatorlardan kerakli ma'lumotlarni olish mumkin. Agar shaxsiy kompyuteri bo'lsa, yo'lovchi internet tarmog'i orqali ekspress tizimiga kirib har qanday ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega. Chipta kassalari oldida turgan yo'lovchi esa o'zi uchun kerakli bo'lgan har qanday ma'lumotlarni ekspress tizimi chipta kassiridan olishi mumkin. Ushbu holatda chipta kassiri terminalda ma'lumotlar byurosini beradi va ekranda berilgan so'rovnoma bo'yicha javob ma'lumotlarini oladi. Agar lozim bo'lsa, ushbu ma'lumotlarni qog'ozda chiqarib olish mumkin. Perondagi yo'lovchilar uchun esa platformalardagi belgilar bo'yicha poyezdning kelishi va uning stansiyada jo'nashi to'g'risidagi ma'lumotlar berib boriladi. Bagajlarni rasmiylashtirish hamda hisobini yuritish ekspress tizimining SUBR nim tizimi orqali amalga oshiriladi. Bagaj kassirlari tizim terminallari yordamida bagaj, yuk bagaj va pochta hujjatlari harakatdagi saqlash kameralari idoradagi hamda shaxsiy vagonlarda tashish hujjatlarini rasmiylashtirishni amalga oshiradilar. Bunda tashishlarning narxi avtomat tarzda aniqlanadi va tashish hujjatlari hamda har bir bagaj yoki yuk bagaji o'rniga yopishtirib qo'yish uchun yarliklar topshiriladi. Keyingi reja bo'yicha vagonlar parkining hisobi ekspress tizimida yo'lovchi vagonlar parkidan foydalanish va ta'mirlash ASUPV nim tizimi orqali amalga oshiriladi. U O'zbekiston temir yo'llari AJ temir yo'l korxonalari sohalari darajasida faoliyat yuritadi. Nim tizimning ma'lumotlar asosini yo'lovchi vagonlar parkining ma'lumotlar bazasi tashkil etadi. Ekspress tizimiga kiritilgan vagon to'g'risidagi uning ro'yxati, turish joyi to'g'risidagi ma'lumotlar foydalanuvchilarga har qanday bosqichda ham tanishish imkoniyatini beradi. Vagonlar parki to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi har kuni to'g'rilanadi va aktual holatda ushlab turiladi. Bunda ekspress tizim orqali quyidagi 3 funksiya amalga oshiriladi. Birinchi guruh o'z ichiga quyidagilarni oladi. Vagonlarning konstruktiv qurilmalari qo'llanilishi, vagonning qayerdaligi va ta'mirlanganligi to'g'risidagi raqamli va miqdoriy ma'lumotlarni olish, LO4, AGO16, VO1, VO2 shakllari va ma'lumotlar vedmistva va yo'lovchi vagonlardan foydalanish 501 shakli bo'yicha javoblarni berish, vagon tarixini o'zida mujassam etgan arxivni yuritish,
Vagonların kelajakdagi depo hamda kapital ta'miri hamda to'g'ich rejimini avtomatik tarzda tuzish. Barcha turdagi ta'mirlash ishlari rejasining bajarilishining tahlilini o'tkazish. Yo'lovchi vagonining bosib o'tgan masofasini hisoblash, vagon ta'mirlash deposi va yo'lovchi texnik stansiyalar boshqaruv funksiyalarini avtomatlashtirish. Ikkinchi guruh funksiyalari manevr ishlarida poyezdlar tarkibida bo'lgan brak vagonlarining hisobi bilan bog'liq. Brak to'g'risidagi xabarlar ular yuzaga kelganda tizimga kiritiladi va u yerda 2 yil mobaynida saqlanadi. Ushbu ma'lumot asosida hisobot topshiriladi, tahlil o'tkaziladi va harakat xavfsizligini oshirish bo'yicha tavsiyalar beriladi. 3-guruh funksiyalari: vagon kuzatuvchilari zaxirasini boshqarish funksiyalarini avtomatlashtirish, vagon kuzatuvchilarining mehnat hamda dam olishlari rejalashtirish, vagon kuzatuvchilari zaxirasi ish hajmi hisobi marshrut varaqlarini tuzish va qayta ishlash amalga oshiriladi. Keyingi rejamiz bo'yicha yo'lovchilarga servis xizmati ko'rsatish. Ekspert tizimida servis tizimi orqali amalga oshiriladi va u boshqa transport turlari bilan yurish hujjatlarini rasmiylashtirishdagi o'zaro hamkorlikni ta'minlash bilan bir qatorda yo'lovchilarning talablaridan kelib chiqib ularda turli xil xizmatlar ko'rsatilishini ta'minlaydi. Ushbu tizim turli sohalarda yo'lovchilarga servis xizmatlarini ko'rsatilishini oshirish uchun mo'ljallangan. Aralash marshrutlar va boshqa transport turlari uchun joylarini band qilish va yurish hujjatlarini rasmiylashtirish. Shaxsiy kompyuterlar va internet tarmoqlari orqali joylarini band qilish. Qo'shimcha sayohat poyezdlari ulanma vagonlar uchun servis xizmat ko'rsatilishini hisobi bilan buyurtmalarni rasmiylashtirish. Vagon restoranda xizmat ko'rsatilishiga buyurtma olish. Kupeda ovqatlanishga buyurtma olish. Mehmonxonalarda joylarini bronlash uchun buyurtma olish. Orqaga qaytish uchun yurish hujjatlarini rasmiylashtirish. Shaxsiy avtomobilni tashib berishga buyurtma qabul qilish. Ushbu xizmatlar ekspress tizimini rivojlantirish jarayonida doimiy tarzda takomillashtirilib, yangilari bilan to'ldirib borilmoqda. Keyingi reja bo'yicha moliyaviy statistik hisobot va o'zaro hisob-kitoblar ekspress tizimida FIS tizim orqali amalga oshiriladi. Bu esa o'z navbatida mamlakat ichida davlatlararo, xalqaro va shahar atrof aloqalarida qo'llash imkoniyatini yaratadi. U chipta va bagaj kassalari moliyaviy faoliyatini nazorat qilishni bajaradi va ularni moliyaviy faoliyatlar bo'yicha hisobotlar tayyorlaydi. Ushbu tizim kassa terminallar orqali qo'l mehnati bo'yicha rasmiylashtirilgan tashish hujjatlarini yuritish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari, ushbu tizim omborga tushadigan va kassalarga beriladigan yurish hujjatlarining blankalarining moddiy hisobini yuritadi va moliyaviy hisobotlarni uzoq muddatli saqlanish arxivlari ishini tashkil etadi. Moliyaviy hamda statistik hisobotlar xizmat terminallari, avtomatlashtirilgan ish o'rinlari va tizimning hisoblash majmualari ACPU-si va shu bilan birga aloqa liniyalari bo'yicha davlatlararo yoki temir yo'llararo tashishlar uchun belgilangan hisobot shakllari bo'yicha o'zaro hisob-kitoblarni amalga oshirishda berilishi mumkin. Me'yoriy axborot ma'lumotlari keyingi reja. Ekspert tizimida me'yoriy axborot ma'lumotlari raspisaniya tizimi yordamida tayyorlanadi. Har qanday ekspress tizimidagi raspisaniyani almashtirish har bir temir yo'llarda markazlashtirilmagan holda ekspress tizimining mintaqaviy markazlar o'rtasida ma'lumotlarni almashish orqali amalga oshiriladi. Uzoq masofaga qatnovchi poyezdlar uchun trafaretlarni tuzish, ekspress tizimidagi grafis texnologining avtomatlashtirilgan ish o'rni aloqa liniyalari shu bo'yicha hamkorliklari yo'li bilan amalga oshiriladi. Tizim me'yoriy axborot ma'lumotlarini tayyorlaydi va ma'lumotlarga ushbu tezkor o'zgartirishlarni kiritadi. Terminallar to'g'risidagi, sotish punktlari to'g'risidagi, poyezdlar to'g'risidagi, vagonlar to'g'risidagi, uzoq masofa va shahar atrofi aloqalaridagi poyezdlar marshrut stansiyalari to'g'risidagi ma'lumotlar, raspisaniyani almashtirish orasidagi davr tizimning o'zi alohida o'zgartirishlar kiritishi mumkin. Poyezdlar kechikishi kuzatilganda ushbu tizim poyezdning harakat marshrutidagi stansiyalarga kelish va jo'nash vaqtlarini avtomatik tarzda o'zgartiradi. Tizim tomonidan o'zgarishlar kiritilgan poyezdlar harakat jadvali uzoq va shahar atrof aloqalaridagi
poyezdlar hareketinin aktual varianti sifatida kiritiladi. Ekspress uçuş tizimida ishlatiladigan boshqarish ASU-LV nim tizimi tomonidan amalga oshiriladi. U o'z ichiga boshqarishning avtomatlashtirilgan dispetcherlik markazlarini olgan. Ushbu nim tizim vujudga keladigan yo'lovchilar oqimi bilan mavjud yo'lovchi vagonlar farqi orasidagi optimal mutanosiblikni o'rnatishni amalga oshiradi. Poyezdlardagi joylardan foydalanish bo'yicha ma'lumotlar yo'lovchi poyezdlarining manzillari, tarkiblarini tartibga solishni va bekor qilishning samaradorligini baholash va shu bilan birga tijoriy chegirmalarni aniqlash va yuqori darajada ko'rsatilgan servis xizmatlari uchun qo'shimcha to'lovlar olish imkoniyatini beradi. Tizimda beriladigan aholi zichlik darajasi va yuzaga kelgan yo'lovchilar oqimi to'g'risidagi ma'lumotlar asosida poyezd tarkiblarining kompozitsiyasini o'zgartirish, poyezd va vagonlarni yo'naltirish yoki bekor qilish, poyezdlar harakat grafikini o'zgartirish va poyezdlarning harakat marshrutlarini o'zgartirish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqadi. Poyezdning rentabelligi to'g'risidagi olinadigan ma'lumotlar asosida tariflar yoki poyezdlarning tarkiblarini o'zgartirish to'g'risida qarorlar qabul qilinadi. Temir yo'l tarmog'ida yo'lovchilar tashish rejalashtirish va boshqarish tashishlarini boshqarishning dispetcherlik markazlari hamda ekspress uch tizimining ADSU orqali amalga oshiriladi. Tarmoqda tuziladigan ekspress 3 tizimining mintaqaviy markazlariga lokal hisoblash tarmog'i sifatida dispetcherlarning avtomatlashtirilgan ish joylaridan ulanadi. Dispetcherlarning o'zaro bir-biri bilan hamkorlikdagi harakatlari ekspress 3 tizimi orqali amalga oshiriladi. Shu bilan bugungi ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.